Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, hurmatli ota-onalar va bizning birinchi qaldirg'ochlarimiz, millat umidlari. Har doim sahnaga chiqarkanman yozaman, tayinlanaman, lekin sahnaga chiqqan paytim umuman yozganimni gapirmayman. Chunki qalbdan chiqqan qalbga boradi. Yozganga ergashsam, u narsa yetib bormasligi mumkin deb har gal o'zgarish bo'ladi. Hozir bitiruvchilarimiz o'tirishibdi. Bitiruvchilarimizni hayotda qaysi yo'ldan yurishligini hech kim hech qachon bilmaydi. Va ichingizda vazirlar o'tirgan bo'lishi mumkin, hokimlar o'tirgan bo'lishi mumkin. Kelajakda jamiyatga qo'shadigan eng zo'r tadbirkorlar o'tirgan bo'lishi mumkin. Bu narsani o'zimni hayotimdan his qilganman. Shu bois mana hayotim qanaqa boshlandi-yu, qanaqa bu darajaga, shu nuqtaga kelganimiz to'g'risida qisqacha gapirmoqchiman. Mana onamlar universitetga o'borgan ekanlar. Va bilmadim necha yosh bo'lganman, 6 yoshdir, 7 yoshdir. Bir qora Volgada kelgan insonni hamma xursandchilik bilan kutib olgan ekan. Shunda onamlarga qarab, "Ona, bu kim?" desam, "Bu akademik, shu universitetda rektori, boshlig'i" deganlarida, "Mana hamma kim so'rasa, katta bo'lsang kim bo'lasan?" desa, "Akademik bo'laman" deb o'sha insonga havas qilib gapirgan ekanman. Vaqtlar o'tdi. 2004-yil, 2003-yil to'g'rirog'i, men o'sha Umid jamg'armasiga topshirib yiqilgan paytim bo'ldi. Yiqilgan paytimda onamlarga kelib, "Umidjon, o'tdingmi?" deganlarida, "Yo'q, o'tolmadim" deb yig'lab yorgan paytimda, "Hech xavotir olma. Hali shunaqa vaqt keladi, seni oping Amerikaga ketadi va shu yo'l bilan sen Amerikada o'qiysan." Dedilar, o'shanda farishta omin degan ekan, haqiqatda opam, meni birinchi ustozlarimdan bo'lgan Farhod akam yordam berib, men Amerika Qo'shma Shtatlariga o'qishga bordim. O'qidik. Umuman moliya yo'nalishida o'qidik. Lekin o'tkacha bo'lgan katta insonlar bor oralarda. Mana moliya institutida o'qib shu darajaga sababchi bo'lgan Akrom akam ustozim o'tiribdilar. Kelgan aeroportga bitta o'g'ilman, lekin hech kim bu ishni qilmasdi. Aeroportga olib chiqib hamma narsani to'ldirib, kechqurun 2 da ham akam, ham bitta boshqa biznesda sherigimiz Murod akam o'tiribdilar. Shu bois mana hayotim boshlandi va hayotim davomida 2004-yilda universitetda grantni olib qo'yganligi sababli men majburan uni grantimni olish uchun har xil voqealar bo'ldi. Shu bois grantimni oldim, qaytarib oldim, lekin ko'p narsa o'rgatdi o'sha paytda va do'stlarimdan boshladim. Moliya institutida o'qigan do'stlarimni men keldim, mani do'stlarim ham kelish kerak deb shu yo'nalishdan yurdim. 2008 bitirdim, qaytib keldim va PwC korxonasiga auditor yo'nalishida moliyachi bo'ldim. 2012-yil CPA litsenziyasiga ega bo'ldim. Lekin hech qachon bolalarimizni, yoshlarimizni Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'natishdan to'xtamadim. Qanchalik yordam berishim mumkin bo'lsa, shunchalik yordam berdim. Lekin orada bir bola qattiq sababchi bo'ldi, ya'ni shu EduAction korxonasini 2014-yil ochilishiga. Aeroportga chiqib ketayotgan paytim, "Umid aka, sizga o'xshab o'qishim uchun nima qilay?" degan paytda bitta salfetkaga TOEFL bilan SAT imtihonini topshirish kerakligini yozib olgan bola va uni onasi, otasi shunaqangi duo qildiki, "Yo'q Umidjon, sen moliyada emas, aynan ta'limda kerak ekansan" degan nuqta keldi va biz 2014'da EduAction korxonasini ochib, hozirda IELTS imtihonlarini, TKT imtihonlarini, CELT imtihonlarini va qanchadan qancha xalqaro sertifikat imtihonlarini O'zbekistonga olib kirib, hozirda 60 ming yoshlarimizga chet elda o'qishdi, o'zlarining universitetlarida o'qishdi, Alloh sabab chiqildi. Shu kabi yo'nalishda pandemiya bo'lib qoldi. Pandemiya bo'lib yoshlarimiz chet elga bora olmay qoldi va mendan iltimos qilishdiki, shu yoshlar kelolmas ekan, bora olmas ekan, demak u kelish kerak degan strategiya qilindi. Va biz birinchi bo'lib
Cambridge International College ochib, bir yil o'qitib, ularni chet elga jo'natish strategiyasini yo'lga qo'ydik. Ichilarda hozir 32 tadan oshu qanchadan qancha do'stlari bor bu bolalarni, ularni do'stlari Amerikada o'qiyotgan yoshlarimiz bor. Lekin ichimizda umid aka kollejni universitetga aylantirish kerak degan prezidentimiz tomonidan yangi qarorlar chiqargan. Bu qarorlar bizani qalbimizga bog'lanib va 26 oktyabr kuni ertalab men onamlarni tug'ilgan kunlari bilan tabriklagani tushdim. Tushsam yig'lab o'tiribdilar. Ha, ona nega yig'lamasdan? Biz shu yoshga to'limiz, ertaga ular kammiz, bilmadim, bir hafta eslanarmiz, bir oy eslanarmiz. Shundan yig'lamayman dedilar. Men yo'lga chiqib, yo'lda ketarkanman. Men bugun universitetda registratsiyadan o'tkazaman va shu narsa onamga tug'ilgan kunlariga sovg'a bo'ladi. Va balkida undan keyin yashashlariga, undan keyin eslanishlariga sababchi bo'ladi deb o'sha kuni Cambridge International University deb nomlab bu narsani registratsiyadan o'tkazdim. Onamlarni 50%, odamlarni 50% ulushlarini qo'yib kechqurun tabriklagan uyga keldim. Onamlarga, onajon, endi sizni bir oy emas, bir yil emas, balki de qiyomatgacha eslanarsiz deb shu sovg'ani berdim. Albatta onam yana yig'ladilar. Yig'lab, "Umidjon, biz ikkita qizdan keyin sana o'g'il tug'ilishini orzu qilganmiz va umid qilganmiz. O'g'il tug'ilganingdan keyin sana nomingni umid qo'yganmiz, Umidjon qo'yganmiz. Lekin hozirgacha bizani umidimiz bo'lding, endi rosa xohlayapman millatni umidi bo'lishingni va bu yerda universitetda o'qigan bolalar hammasi millatni umidi bo'lishini xohladim" dedim. Shu gapni aytarkanlar men rosa qiynalgandim o'zi, qaysi universitetni nomlashni. Ona hozir daje tasavvur ham qila olmaysiz nima gapirib qo'yganingizni, chunki bu universitetda o'zi asli millat umidi universiteti bo'lish kerak ekan degan xulosa bilan shu yo'lda ish boshladik. Yo'lda yurarkanmiz rosa qoqildik. Rosa muammolarga duch keldik. Ba'zi bir holatlarda men Cambridge International University'ni ancha davom etishini xohlagan edim, lekin sabablarga ko'ra yo'q, seni missing Cambridge International University'da emas, seni missing Millat Umid Universitetida va buni tezroq o'zgartirib, xalqaro universitetlarga topshirish uchun, xalqaro universitetlar bilan kollaboratsiya deydi, birgalikda ish yuritishing uchun bu narsa kerak deb bu narsaga o'zgartirdik. O'zgartirarkanmiz ustozimga murojaat qildim. Ustoz, men rosa qiynalmoqman. Talabalarni xohlagandek darajadagi ilmni bera olmayapman. Men xohlagandek ustozlarga erisha olmayapman degan paytim ustozim bir taklif berdilar. "Sani maqsading nima?" dedilar. "Mani oliy maqsadim o'sha O'zbekistonda, O'rta Osiyoda yashagan olimlar bor. O'sha olimlarni takrorlash, ya'ni oltin davrini takrorlash" deb aytdim. "Unga erishish uchun nima qilish kerak?" deb maslahat berib, "Unga erishish uchun bu farzandlar, bu yoshlar global fuqaro bo'lish kerak. Dunyoni insoniga aylanish kerak. Chunki tarixda yashagan har bitta olim hech qaysi safar qilmasdan olim bo'lmagan. Bular doim safar qilish kerak. Shu maqsadga asoslanib biz hozirgi kengi qadamlarni qo'yamiz." Yana bir narsani aytdilar. "Bu g'oya, bilaman sen qiynalyapsan, lekin qiynalayotgan vaziyating xuddi shamol yo'g'ida varrayni uchirayotganga o'xshaydi. Shamol yo'g'ida sen varrayni uchirayotsanki, yoqqa yugurasan, bu yoqqa yugurasan, shamol bo'lmasa varrayging uchmaydi. Shamol uchishi uchun zo'r g'oya bo'lish kerak va bu g'oya hammani uyg'otish kerak" deb shu g'oyani berdilar va men ichilarda ustozim bor, Hasan aka, ertalab nonushtada shu g'oya bilan Hasan aka bilan uchrashdim. Va Hasan akam bu g'oyani sher bilan qilgan. Iloji bo'lsa unga qo'shiq ham qo'shgan. Chunki ong ostiga o'tish uchun, g'oyani shamoldek ko'tarilish uchun sani varraging agar maqsad bo'lsa, shu maqsad kabi
yoshlarimizni shu yerda o'qigan bolalarni varraga uchishi uchun bu g'oyani yaratgan dedilar. Shu g'oya bilan biz 6 oy kurashdik va 6 oy ichida hozirgi qo'yiladigan g'oyani men qayta qo'yilishini so'rayman, bolalar tayyorlab tursin va bu g'oyani yaratdik. Balki de ichingizda o'tirgan insonlarni shu videoni ko'rib bittagina amin degan so'zi bizani maqsadimizga haqiqatda qo'yilgan oltin davrni takrorlashga va xalqaro talabalarni chiqarishga sababchi bo'lam. Bugungi graduation 2024 nafaqat yoshlarimizga, balki de ota-onalarga va shu yerda o'tirgan va umuman bizani ijtimoiy tarmoqlarda ko'rayotgan yoshlarimizni qattiq o'qishidan qat'i nazar qo'yadigan maqsadligi, men shu vatanga, shu jamiyatga o'zimni hissamni qo'shaman. Nafaqat men yuzlab, balki de minglab, balki de millionlab insonlarga sababchi bo'larman degan ota-onalar, bizani ustozlar va hamma o'zbek xalqi o'tirishibdi. Hozirgi qo'yiladigan videoda ichingizda iltimos bitta ominingiz bilan biz o'sha maqsadga erishishimiz mumkin. Bilaman, ko'p xatolar qilamiz, ko'p yurg'izamiz, xatolarning ustida ishlayapmiz. Har bitta muammo menga ertalab turishimga, uyg'onishimga, energiya topishimda va jamiyatda meni ham hissam bor deyishga munosib inson bo'lishim uchun sizlardan omin deyishlarni so'rab qolaman. Rahmat. Millat umidi universiteti asoschisi Umidjon Ishmuhammedov.